Odam o'lgandan keyin payg'ambar aytganlar, hadislari bor. Qabrda yotgan odam go'yoki suvda cho'kayotgan odamdek yordamga muhtoj bo'ladi degan hadislari bor. Tasavvur qiling, cho'kayotgan odam, endi ichlarida cho'kib ko'rganlar bo'lsa kerak, o'sha xayoliga keltirib bo'ladi qaysi darajada qiyin ekanligi. O'lgandan keyin qabrda odam shunaqangi yordamga muhtoj yotar ekan. Endi u o'lik yemaydi, ichmaydi, kiymaydi, so'qatmaydi, issimaydi. Unga nima yordam? Unga savob kerak. Undan qolgan farzand yaxshi bo'lsa, tinmay savob jo'natadi. Undan qolgan farzand yomon bo'lsa, tinmay gunoh jo'natadi. Shuning uchun dadasini, onasini yaxshi ko'rgan farzand yomon ish qilmasin, jinoyat qilmasin, gunoh qilmasin. Nimaga? Chunki ota-onaga uni zarari bor.